Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Xo'p, bugun 1-iyun, haftani yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Bu bozorda manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Xo'p, mana bu siz ko'rib turgan mana shu ko'ylak lozim u ko'ylaklarni o'zi ham 35 ming so'mdan ekan donaga. Ha, uchtasi 100 ming so'm ekan pachkaga. 100 mingga uchtadan ekan. 100 mingga uchtadan. Mana, hammasi 100 mingga uchtadan. Qani, ko'rsatib yuboringchi. Mana, mana shularda, mana, mana shu. Reklama qilyapti, reklamachi. Xo'p. Donaga 35 mingdan, pachkaga 100 mingga uchtadan ekan. Materiali nima, xola, bularni? Shtampil. 3D, xullas, shunaqa narsalar. Размер lar nechidan nechagacha? 52dan 60ga to'g'ri. 52 dan 60 gacha размер ekan. Telefon nomeringiz? Hozir telefon nomerlarini aytamizda. Telefon nomeringiz nechi, xola? 91lik. 91lik 747. 747 11 68, a? Shu nomerga telefon qilaverasizlar. Qay vaqt bo'lsa telefon qilishaveradi. Ja, endi kechasi ham haddilaringni oshib telefon qilib yuboravermanglar. Shu kunduzi telefon qilaverasizlar.